Shu video boshlangandan beri mana shu narsalar sodir bo'ldi. Krishtianu Ronaldu 100 dollar ishlab oldi. Jahon chempionatidan chiqib ketgan bo'lsa ham. Taxminan 4000 tacha daraxt kesib tashlandi. Ilon Mask bo'lsa taxminan 70 ming dollar ishlab oldi. Ha, bitta kvartirani puli Toshkentdagi. Mana shu sekundga kelib dunyoda taxminan 260 million tonna suv yomg'ir bo'lib yog'di. Yarim million kola butilkasi ochildi. Hozirgacha bo'lsa odamlar 63 mingtacha selfi olishdi. Bu soniyada 50 ta yangi oila qurildi va 20 tasi ajraldi. Videoni shu joygacha bo'lsa siz 68 mingta virusni nafas olganda yutib yubordingiz. Shu momentgacha 7 megabaytcha internetingiz ketdi, rozi bo'lasiz, va o'rtacha 1 kaloriya energiya yoqib yubordingiz. Reelsimizni bu joyga kelib bo'lsa miyangiz 67 megabayt informatsiyani обработка qildi. A mana hozirga kelib bo'lsa siz va men yer bilan birga 1300 kilometr bosib o'tdik. Eng qizig'i, shu momentgacha ko'zlaringiz примерно 300 martadan ko'proq qimilladi va sizni hayotingizni o'rtacha mashincha qismi o'tib ketdi. Bunga ham rozi bo'lasiz va Sardor Shteynga подписка tashlab qo'yasiz. Let's go.